Barcha-barchaga assalomu alaykum do'stlar, hurmatli obunachilarimiz. Bugun 31 may, haftaning juma kuni Andijon avtomashina bozoridaman. Hammaga a'lo kayfiyat tilab, rolik deda xolasi boshlaymiz. Andijonda ko'plab avtomashinalar so'ralgan edi, qo'ldan kelgancha imkon qadar harakat qilaman, syomka qilib sizlarga taqdim etishga. Kanalimizni qo'llab-quvvatlab, layklarni bosib, podpisatsiya bo'lib, tanish bilishlarga podelitsiya qilgan barchaga rahmat. Sog' bo'linglar. Yana bir narsa aytib o'tmoqchi edim. Shu paytgacha mana 5-6 oy bo'lib qoldi kanalni yurgizib borayotganimga. Like, podpisatsiya, podelitsiya so'ramagan ekan. Men o'ylab qarasam, bu narsani so'rashim kerakmi-ekan yoki videolarga bu narsani qo'shmay qo'yaveraymi? Sizlarda kommentariyada yozib qoldiringlar, fikrlaring juda ham muhim. Andijon avtomashina bozoridan syomkalar boshlaymiz. Sizlarga ilk tanishtirib o'tadigan avtomashinam. Mana qangi stalon rangdagi vaziga 31-105 ha, tog'a bu. Shu 801. 801. 801 Euro varianti. 2009. Oxirgi ishlab chiqarilganlardan. 2009 da to'xtagan. Uni bazasidan hozir Skoda chiqyapti. Ha, Skoda chiqyapti bazada. 2009 35,5 ming kilometr yurdi. 35,5 ming kilometr. Motorlar, demak, hozir umuman muammo bo'lmaydi bularda. 35,5. Gaz qo'yib qo'ygan ekansiz, gazlar bor ekan. Ikkitali gazlar bor, ikkita. Ikkitali, nechta? Ikkitali, bittasi ikkitali. Yo'q, gap yo'q. İkala bensin orası tutup yapma yaptı. Bırak yet kız yapsa kendi yap yok. Hani maşine? Yetsi bir sonra geldi, ol geldi. Ben öyle yakışı. Hani salonu kengini. Salonlar yani yumuşak. Euro var yani. Mikrofonlar diskliği. Salon değil mi? Kengiliğine koruyla bana. Orta salonu kursat ama. Hani 35.509 kilometre yürüyor. Emulator bu joyda. Bagajda 12 knopkalar bor, Euro variant. Bakovid regrovkasi ham joyda ekan. Kapotini ham ko'rsatib o'taylikmi gazlarni, to'g'ri? $2000 qo'yadim, men qolaman. 7,5 mingga berasiz-da. Mana 31-105. Ana gazi. Ko'rdingmi? Ha, ko'rindi, ko'rindi. Oldi tarafi 100 tali, orqasida 30 tali bolachasi. 130 ta. Zapaska ham beriladimi? Yo'q, zapaska bor, beraman. Agar keladigan bo'lsa zapaska bor. Bor-a zapaska, bor deb hisoblashaveradi. Ha, bor hisob. Kraska petno joylari qaytlardi. Toza. Hamma yo'q. Turgan mashina. Dokumentda muammo yo'q, a, tog'a? Dokument aynak. Gazni dokumenti ham aynak. Hammasini xudo xolasa. Narx qanaqa endi? Narxi bo'ladigan yozib qo'yamiz. Ha, bo'ladigan. 5600. 5600 bo'lsa ketaveradi. Ketaveradi. Barteri ozmoz yetmay qolgan joyiga 1-2 oyga yetmay qolsa yarmini berishsa kelishamiz. Gaplashilaveradi. Kelishamiz. U odamlar bilan kelishamiz agar. Xo'p. Bog'lanib ko'rishaveradi. Yo'q-yo'q, tog'a. Qiziqqanlar bir bog'lanish xudo xolasa. 5600. Bo'lgandan keyin endi Sparkga o'tdik navbat. Mana Sparkda ham stanlov rangdagi Spark so'ragan obunachilarimiz, harakat qilamiz iloji boricha. Sparklardan ko'proq syomka qilishga. Stanlov 2013, birinchi paysi tumanga qo'yilgan, ikkiga aylangan. Gaz qo'yilgan ekan, gidravlikasi bor. Gaz nechtalik? 65 talik. 65 talik. Konditsioner yo'q. Linoni poligan bitgan ekan. Mikrofon mexanizm diskligi auxlar bilan. Yaxshi holati. 2013, qancha yaxshi. Salom. Yurganini bir ko'ramiz. Bir 192 ming ekan. Kraska petno joylari? Yengiling, qaytlarda asosan. Eshigida kapot. Eshigida kapotda bor, ha? Ichiga o'tmagan. Balonlar yaxshi ekan. Mashinalar yaxshi ekan, uchoq. Nechilik ekan? 185 ga 60 14 lik balon qo'yilgan. Yengil-yengil bo'lgan, qattiq zarbasi yo'q. 192 ming yuribdi. Narxi? 5300. 5300. Kami bor.
o'tib berasiz. Ha, olaman deysa kamikating qilib beraverasiz. Barter variantlari? Yo'q. Naqdga. Xo'p. Dokument tamommi yo'q, nima xolasi? Hammasi tinaqa. Aytib o'tganimdek, aralashib ketaveramiz. Endi Nexia ga navbat keldi. Nexia 1 stalnoy rangda 2003. Sagadiskalar bilan mana. Katta shiroki mana nechilik ekan bu? 195 ga 60 14 ligidan Sagadiskalar. Atlant akkumulyator ekan. 2003 berkada sonstramlyor motor. Gazi bor, redektor turibdi. Prostoy, kanserer gidravlikasi yo'q. Tushmay qo'yaring, tushmay qo'yaring. Polikcha linonim bo'lgan, chiqolta qolgan. Pravek 192. Yana nima telefon ekan? Rasmiysan aytib o'tgan. Xo'p, yil 2003. Kraska kapotda bor ekan. Krilyoda bor ekan ozmos. Nech foizchi endi umumiy hisoblasak? Kraskami? 30%. 30% bor. Asosan oldi tarafi. Asosan oldi tarafi. Narxi nech pul? Narxi 3.5 deyapman, shunday kami bor. 3.5 kami bor. Yo'li bilan qilib berasiz. Yo'lda qilib beramiz. So'rashaveradi kam ketigini. Laboyda ham tosh tekkan. Ha, tosh tekkan. Iloji bo'lsa almashtirib olinar ekan laboyga. 3.5 kami bor. Bemalol so'rashaveradi. Xo'p. Kelishib qolsa laboy ham qo'yib beramiz. Ha, kelishuvga qarab. Xo'p. MPK'daylarga salom. Sizlarga omad. O'sha yerda ishlagansiz. Sheriklar bor. Sheriklar bor. Sağ olun. Navbatdagi avtomashinamiz Matiz Best. Stalnoy rangda. Tepasida mana shoxlari bilan. Best so'ragan obunachilarimiz biz qiziqib ko'rasizlar. Balonlar yaxshi ekan. Continental 13 lik 155 ga 65 13 lik 8 kalar bilan. To'rtali motor. Gidravlika, konditsioner. Motorda muammolar yo'q aka. Yaxshi. Kraska ham yo'q, toza. 80. 80 ming probek. Zo'r mana Matiz Best. Tozasidan so'rash obunachilarimiz bir qiziqib ko'ringlarchi. Ha, salon holati, magnitofon. Aha, xo'p. Linonim bo'lgan. Chexollar mana yaxshi tutilgan holatlari ham. Probeyni ko'ramiz. Ha, 80 ming. Probek. Toza best degan obunachilarimiz qiziqib ko'ringlar. Benzindagi. Gaz qo'ymagansiz. Narx qanaqa ekan? Narxi to'g'ri yetkami bor-a? Barter variantlari qanaqa bo'ladi? Naqdga? Qancha atrofida hisob qilasan aka? Mo'jal qanaqa? So'rashaveradi. Bo'ldi. Bemalol so'rashaveradi. Andijon avtomashina bozorida mana Devolarni 1999 dedi. 9da chiqqan Lanus, Devo Lanusi. Motor bir xil Nexia bilan, shu koreyski variantda Sons gibrid. Gaz bor. Gidravlika, konditsioner. Konditsioner yo'q. Bularning ham pozitsiyasi bo'ladimi aka? Yo'q. Pozitsiyasi bo'lmaydi. Bir xil chiqqanmi? Ha, lyuks konditsioner. Konditsioner qayerda? Yo'q, konditsioneri bor, ulanmagan. Ulanmagan-a? Konditsioner ko'rinmayapti. Ha, balonlari, yaxshi, o'rtacha desak bo'ladi, o'rtacha. Hadoylar ham Nexia aka. Salonni holati. 5 tali korobka, magnitofon. Salon. Yaxshi. Qancha? 425 ming probek. Bagajni ham bir ko'rsataylikmi aka? Metan gaz 100 talik. Zapaska ham bor mana tagida. Taylari shunka bo'lgan ekan, ha? Kraskasi nech foiz? Kraskasi asbest qilingan, xolos. Asbest xolos, ha?
kaltak joylari? Yo'q, yo'q, shubha qilibdi ham yo'q. Aha. Devolanus. Narx qanaqa bo'ladi? Narx 3.5 ming kam bor. 3.5 kami bor. So'rashaveradi kamini? Ha, kamini so'rashaveradi. Kamini so'rashaveradi. Vaz 21.07 so'ragan obunachilarimiz, mana qora nayning ismini ko'ringlarchi. 2011 ishlab chiqarilgan yili. Injektor. Injektor motor gazlari bor. Gazlashgan. Detektor turibdi. Atlant akkumulyator. 65 talik gazi. 65 talik. Injektor aytib o'tdik. Motorda muammolar yo'q aka. Ajoyib qilib bezatib qo'yishgan mana saka diskalar bilan. 195 ga 60, 15 lik katta balondan qo'yishgan. Mashinani holatini o'zgartiribdi. Salon rangiga moslab polichexol qo'yildi. Polichexol bo'lgan, qora chexollar bar qo'yishgan. Mana telefon ham ishlab turibdi. Kraska kapotda kraska. Yo'q, kraska mana ruchka qo'ygan. O'sha to'zim aka? Ha, kapotda bor dedingiz hozir. Qayd nech foiz endi? Kapotda yo'q. Yo'qmi kapotda? Faqat o'sha yonda o'zi. Mana shu yerda yonda o'zi. Yonda o'zi. Kelar krilada bor. Krilada. Narxi? Narx 4000 kam bor. 4000 kami bor. So'rashaveradi bemalol. Barter varianti. Bor hammasi. Do'stlar, mana vali yetib keldik biz ham yuribmiz endi mana O'zbekistonda mazza qilib. Yaxshi bo'ldingiz aka. Ha, qolgan sheriklar hammasiga mana Peterdagi bolalar hammasiga salom yo'llayman. Ha, Nematjon, ukam va Abdulvarlar hammasiga, Dilmurod akamlarga ham salom yo'llayman. Hamma sheriklar qolishgan bo'linglar, ha. Xudo xolasa ertaga yo'lga chiqib ketaman. Oxirgi kunlagan o'xtar topdi mana ukam ham. Rahmat. Mana obunachilaringiz bilan ko'rishdik, xudo xolasa. Ishlarga omad aka. Yaxshi yetib oling. Xo'p, yaxshi qoling. Lasetti so'rashganlar, Lasetti kutganlar Andijon avtomashina bozorida mana oq rangdagini ko'rib o'tinglar, tiniq holatda. 2013 shu oxirgi Lasetti birlardan. Kraskasi petno ham yo'qmi? Yo'q, gap yo'q. Mana Lasetti toza so'rashganlar, 1.8 abyon motor, pastda u konditsioner turibkasi. Mana gidravlika, ABS tizim. 110 ming yurdi. Yurgani ham juda ko'p emas. Balonlar ko'ringlar, katta shiroki balonlar. 15 lik 195 ga 65 15 lik. Ataydan ko'tarib ham qo'yishgan. Ikkinchi paysi. Ikkinchi paysi. Aytaman, bosaytiramiz ekan. Bari chexolning holati yaxshi. Salonda chiqib ko'rinishi. 110 ming pravek. Linonimi bor. Ustali temir gaz. Zapaska ham deyarli yangi ta'minot ishlari. Yaxshi holatda. Temir gaz bilan. Aka qiziqqanlar bir qator ko'rib olish beradi. Narxi? Narxi 9 ming yozilgan. 9 ming kami bor. Ozgina o'tib berasiz. Qancha atrofida aka? 8 yarim tepasida bitib turadi. Barter variant yetmay qolgan joyiga naq. Matiz navbatdagi, MX variantini so'rashganlar bo'lsa, konditsionerligidan. MX 89 kerak bo'lsa, buni bog'lanib ko'ringlar akamiz bilan. Lux konditsioner, konditsioneri bor, gidravlika. Gaz nechtaligidan aka? 65. 65 tali standartidan, ha? Motorning holatlari? Mas'ul pasportlari yo'q. Mas'ul emaydi. Yaqin o'rtada remont bo'lgan yo'qmi? Yo'q. Atlant akkumulyator. Lekin balonlarni almashtiriladigan holatda yuradi. Juda ko'p ham chida bermaydi. 165 ga 70 13 yil balon. Mana shoxlari. Ninoni polik chexolning holati sizlar ko'rib o'tinglar mana. Maytofon bor ishlab turibdi 416 ming probegda ekan. MX o'rtacha Matiz so'rashganlar bo'lsa 3.5 ming puli. Hozir narxini ham bir kelishtirib so'raymiz, xudo xolasa.
Zafaske tagida 65 tali standart metan. Kraska qaytlarida ekan aka? 15% degan. Devdalni olganmiz. 15%. Yeshigida Krilovda kapotga o'tganmikan? Ha, kapotga ham kapotga nomi sepilgan. Nomiga olasa. Asos shu old taraf deganda? Ha, ichiga o'tmagan, usti bo'lgan xolos. Usti bo'lgan xolos. 3 yarimdan qancha o'tasiz aka? Konkretiga? 1200 o't beramiz. 1200. Uchta atrofida? Ha, bo'laveradi. Uchta atrofida aka? Bo'laveradi. Markazga 400 ming oshiq yuribdi. 416 ming ekan probek. Dokumentlar tinaqa aka, xudo xolasa. O'zimiz nomimiz. O'zingiz nomingizda. Ha, egalaridan hurmatli obunachilar. Dehqonchilik mashina. O'tkizishda ham, gaplashishda ham, kelishishda ham muammo bo'lmaydi, xudo xolasa. Matis so'rashganlar bog'laninglar. Natarsi sana beradi. Natarsda bitaveradi ishlari. Hurmatli obunachilar, Sparkda davom etamiz. Bunisi oq rangda. 2013 ishlab chiqarilgan yili 3-chi paysi. Salonga kirib, kursi ko'rsatib o'taman, 3-chi paysi. Xo'p, gazi bor. Nechtaligidan gaz, to'g'ri? 65 ta. 65 tali standart. Gidravlikasi, pastda konditsioner, ABS tizim. Motorda muammolar yo'q-a? Maslih ishlari hamma. To'rtta yangi balon qo'ydim. Ha, balonlar yangi ekan. 23-chi kuni qo'ydim, ukajon. Ha, yaqinda qo'yibsiz-a? Ha, tex pasportlar. Chexol bo'lgan, tayyor linonim qoplamasi yo'q. O'zini qoplamasida polikchasi bor, lekin gaz emulator turibdi. 3-chi paysi mana. Joylar nikelli, joylar mana xrom. Maytafon diskli o'zida vatskoy. Chexollar holatlari ham ancha yaxshi, joy urinib ketmagan. Yurgani qancha ekan? 238. Gazi 65 tali zapaska bor ekan, zapaska. Bor, bor. Qayerda zapaska turibdi? Kraska petno tushgan joylar qaytlardi. Petno mana bu yerda, nari tomonda, mana qayerida. Ha, shu joyda. Ha. Ikkala tarafida. Yo, bitta tarafida. Bitta tarafida? Bu tarafda. I ana eshik. Ha, bu tarafida, bu eshikda. Yo'q. Shu xolos. Krilo kapot oldilar butun. Top toza. Javob. Narxi? 55. 55 kami bor. Menda kam. Kam ketigi bor. 5 ta yon verida bitaveradi? Yo'q, 5 ta yon verida. Bermadim. Yo, 5 ga bermadingizmi? 5 tepasida. Ha, bo'ldi. 5 tepasida qo'shib hisobni qilishaveradi. Kelishuvga qarab. Barter variantlari? Naqd. Bo'ldi. Naqdga to'rab gaplashishaverasiz-a, xudo xolasa. Hurmat obunachilar, mana Sparkni ko'ringlarchi, Sparkga qiziqqanlar varianti ham bor deyishdi. Ozgina yetmay qolgan joyiga nasiyasi bor. 2013 birinchi paysi. Tumankasi yo'q. Ochib yuborasizmi aka? Xo'p, birinchi paysi gidravlika bor, konditsioner bilan ABS tizim yo'q. Gaz bor lekin. Gazli bor, gazlashgan. Salon prostoy qoplamada. Chexol, bunaqa chexol topishdi. Yozgi chexol, maytafon diskli ishlab turibdi. Probekni ko'ringlarchi. Probek qancha ekan? 100 ming. 100 ming, 2013. 100 ming yuribdi aka. Gazlari bor. Gazi bor ekan 65 taliga. Zapaska ham bormi? Zapaska. Ha, zapaska ham bor ekan, tagida turibdi. Kraskasi qaytlardi aka. Kraska yaxshi yo'q. Yo'qmi? Tozami? Petno joyichi? Ozmas. Qaytada. Ha, bo'ldi. Ay, tirik tutgan o'zi ekan bu joy. Chiqarilgan ekan. Orqa qanotda, eshikda oz bor, rixtovkasi bor, ozgina. Ay, joyi bor. 5600 kami bor. Kami qanaqa? Endi variantga kelishamiz. Naqdga ozgina kamaytirib aytsangiz-chi aka? Naqdga kamaytirib beramiz. Endi variantga deb gaplashamiz, variantga. Variantga gaplashiladi. Variant ham qilib berasiz. Variant ham qilib beraman. 5600 hozirgi bahosi so'rashaveradi kamini aka. Xo'p.
Hurmatli obunachilar, Andijon avtomashina bozoridan Nexia chiqtiganlar bo'lsa, chokorangdagisini, mana qanday chiroyli chokorangdagini ko'ringlar. 2019, 6000 km yurgan xolos. Yangi Nexia 3. Gazlashgan-a? Zavodskoyni qo'ydingizmi aka? Ha, qo'yilyapti. Kanisani, mana gaz redektori, gaz ham yangi qo'yilgan. Abes tizimlar. Gravlik. Qo'yaman dedi-a, bo'lib qoladi. Yetkazib savatlarni to'ldiryapti. Endi balonlar ko'rish hojati yo'q. 6000 km yurgan, lekin zavodskoy turibdi. 195 ga 60 15 lik. Gaz emulyatori. Mana yangi Nexia so'ray obunachilarimiz. Deyap ketmagan. Zapaskalar ko'rmaymiz. Zapaskalar yana ko'rib qo'yilmaydi. Mayli, ochib olgan ko'rib qo'yamiz. 90 tali metan. Yangi zapaska, yangi mashina. Buni narx qanaqa ekan? 9.5. Kami bor aka. Hurmatli obunachilar egalaridan. Egalaridan Nexia so'rashganlar bo'lsa, akamiz o'zlarining nomlarida. O'tkazishda, kelishda muammo bo'lmaydi. 9.5 kami bor aka. O'tib berasiz. Qancha atrofida keldi kelishlar? Munchalik yaqinroq qilib. Telefoningizni berib qo'ying. Gaplashilaradi. Bo'ldi. Kelishlar. Nexia 2 so'rashgan obunachilarimiz mana Nexia 2 larga ham keldi. Stanley rangdagisini ko'rib o'tinglar. 2009 ishlab chiqarilgan yili. Dons motor. Luks konditsionerligidan. Gazlashgan, gazi bor. Balonlar yaxshi. Qumqo 195 ga 65 15 lik balon. Yaxshi katta Cherokee balonlar. Luks salon. Jihoz holatlari yaxshi, bari. Mana media tizimi aytaman, o'zining zavodskoy. Diskli. Gazon chapolik, tay qoplamada, lekin linonim bo'lmagan. Qoplamada turibdi. Pravegni ko'rib qo'yamiz, pravegni. Kaliti bor ekan o'zida. 473 ming. Toriz 73 ming pravek. Gaz bor. Aytib o'tdim. Temiri 100 toliga. Zapaska bor. Mashina tagining holatlari. Toriz 73 ming yurgan, 2009. Kraska joylari? Petnosi bor, krilodi. Krilodi juda petno bor. Bu tarafida, chap tarafida. Narxi nech bo'lgan? 5.5 ming. 5.5 kami bor-a, so'rashaveradi. Ha, kami bor. Dokumentlarda muammolar yo'q-a, xudo xolasi. Kreditlar yo'q. Qancha atrofda kelishlari? Endi o'sha 5 ta atrofda kelishamiz. 5 ta yo'q berdi-a? 5 ta yo'q berdi, gaplashdilar. Nexia 2 so'ragan obunachilarimiz bog'lanib ko'ringlar. Puli ham ancha yaxshi, holati, sostyan holati ham ancha. Xudo xolasi bog'lanib ko'rishadi. Nexia 2 ni oqidan endi. Nexia 1, Nexia 2 iloji bo'lsa harakat qilamiz ko'proq sentga qilishga. Nexia 2 ni oqini ko'rib o'tinglar. Puli ham yengilroq. 2008 yili. Dons motor, gidravlika bor, konditsioner yo'q. Gazi bor, gaz qo'yib qo'yilgan. Motor remontlari bo'lganmi aka? Yo'q, ochilgan yo'qmi? Qancha yurdi? 300 ming. 300 ming pravek. Maslagan yo'q hali? Yo'q. Balonlar yaxshi. Ishlari. Balonlar, diskalar ham yangi aka. Aha. Yaqinda qo'ydingiz-a? Luks salon. Bo'richi hol bitgan. Pasat turib qo'ysak, ishlab turibdi maytafon, disklik. Bilasizki bor. Chexol taqilgan aytib o'tdim linoni. 100 ming oshib yuribdi. Narxini oz so'raymiz, to'g'ri? Temir metan gaz 100 talik. Zapaska bor. Kraska laqaytlardagi kraska. Kraska yo'q. Petno joylari? Bor. Petnosi bo'lsa kerak, bilmayman uni. Endi manaqa toqadaqa dadam minganda buni minmaganmi? Ha. Biz o'zimizning mashinamiz bor. Buni minmaganmi? Ha, bir ko'rib olishaveradi qiziqarlar. Ko'rib olaveradi. Mana do'konimiz bor, do'konning yon turgan aka. Ha. O'zingizning qonchilik mashina, o'zingizning mashinangiz. Hurmatli obunachilar. Ha.
Endi bas sizniki-da? 4-5 yil oldi olganmiz aka. Ha, sizniki. Generalni dasti? Generalni emas. Oddiy davensda. Egasi mana shu yerda. Ha, bo'ldi. Shunda olib ko'rsataman. O'tkizishda muammo bo'lmaydi-da? Yo'q, u javobimiz. Javobi? Narxi? 5.5 deyapman. 5.5 kami bor. Qancha atrofda bo'lishiga yaqinroq aytib berasiz. Nima endi bozorga narxiga sotamiz, mancha deb endi. 5 ta pastda bitaveradi aka. Da, kelishamiz. 5 ta pastda bitaveradi. 5 kami bor deb beramiz-a. Bo'ldi, 5 kami bor o'rtoqlar. Hurmatli obunachilar, Andijon avtomashina bozoridan. Adashmasam, bir donagina Prado bor edi. Qora rangda, buni ham ilojini qilib sizlarga. Kursatni tanishtirib o'tishga harakat qilaman. Prado so'rashgan obunachilarimiz bo'lsa, qiziqqanlar Toyota Prado. 207 avion motor. 4 silindrli. 4 silindrli. Abesu burchoyda ekan mana. Abesu qattagina. 10 10 ta edi. Gaz qo'ysa bo'laradi. Bo'laradi. Captiva'dan ham ko'proq tushsa kerak gaz bularga. Arzon tushadi, bilmayman. Yuravlik aka. Xo'p, 100 dollarga? 200 dollarga? 200 dollarga? Balonlar endi qo'yilar ekanda endi. Bor, yangisi bor. Bor yangi. Chiroylik uchun mashina qo'yildi. Ha, 285 ga 50 lik, 20 lik. Qotdi. Xil. Balandgina, u bo'yimdan ham baland. 2 metr atrofida turadi. Chiqaylik-chi qani. Bismillah. Opa, mana Prado. Hop. Mana salon. Bu yo birinchi yo ikkinchi pozitsiyasi bo'lish kerak. Joyda mana kattagina bari. Skorost, avtomat, magnitofon, sensorli, diskli. Diskli. 190 ming oshiq yurgan. Oddiy yurganini ham so'raymiz. 190 ming oshiq yurgan. Rol regulyovkasimi joyda mana rolni ko'tarib tushirilaveradi. Mana knopkalar, mana salon ham kengina. Xo'p, mana orqa salon. Cho'rilarli. Orqasidan olib tashlashibdi yo'q rezinalar. Balonlar kattaligini ko'ringlar. Aka 193 yurgan dedingiz-a? 193 yurgan. Kraska petno joylari? Yo'q, toza. Toza. Kraska toza. Petno ham tushgan yo'q aka. Yo'q. Toza. Yo birinchi paysi yo ikkinchi paysasi bu. Bu yo bir yo ikki. Bagajdan ko'rsataylim aka. Ortamda sizning nazvoyingizni qo'yib ketdim. Ha, sizdan qo'yilmagan. Sizdan qo'yib beriladi. Ha, bo'ldi, ochmaymiz emas aka. Ochmaymiz. Sinab qo'yadik. Sizdan yo'q. Kraska toza, bitta balon kamchiligi balon. Balon almashtirib olmasa bo'ldi. Motorda muammo yo'q. Yo'q. Motorda muammo yo'q. Benzin. Benzin ha. Nechta? 24 kami bor aka. Qancha atrofida bitadi endi? Olaman degan qiziqqanlar bo'lsa olish. 22 ga uraveramiz. 22 bo'lsa ketaveradi aka. Barter ham bor. Ha. Kobalt olamiz. Kobalt bo'lsa, kobalt ustiga pul beraveradi. Kobalt bo'lsa ustiga berishaveradi. Kobaltdan boshqa mashinaga? Yo'q. Yo'q, faqat kobalt. Faqat kobalt bo'lsa barter bor. Masalan, yarmini berib 15 mingni berib qolgan variant bo'lsa-chi? Nasiyasi. Variant ham yo'q, variant ham yo'q. Yo'q aka. Bitta kobalt olib bitta do'kon olamiz-da, o'n pul do'kon olamiz. Ha, ha, dokumentim ammo yo'q aka. Yo'q, bexijolat. Bexijolat, ha? Xohlasa generalni, xohlasa o'tkazib olasiz. Dokumentlarda muammo bo'lmaydi. Nomer ham, oh, mana 707. Bo'ldi aka. Nomer ham ketaveradimi generalnikdan aka? Nomeri bilan mana qimmat nomer 707 dan. Generalnikdan ketaveradi aka. Qiziqqanlar bir ko'ringlar. Mabodo Captiva'ga barter yo'qmi? Captiva'ga barter qilamiz deysizmi? Yo'q, ha. Sizga endi do'kon olaman deyapsiz, pul kerak-da baribir. Boshish kerak-da. Xo'p aka. 7-8 ming atrofida Cobalt bo'lsa? Ha, ha, o'zingizga minib yurgan Cobalt bo'lish kerak. Qolgan do'konga. Biznesga. Arlando so'ragan obunachilarimiz. Arlandonga qiziqqan obunachilarimiz, mana Arlandoni ko'ringlar-chi. Bu ham kamyon mashina bo'lib qoldi. Qora rangda 2015. 15 da aka. 15 ikkinchi paysda lyukli varianti. Ana holat. Chexol, polik, qoplama. Ana zo'r. Holat ancha yaxshi, qora. Bitta tizimlar, mana skorostlar, mana buni richaklar qo'yib qo'yishibdi. Holatlar yaxshi. Bir ko'ringlar, mana Arlanda so'ragan obunachilarimiz, bir qiziqib ko'rasizlar. Kraska toza aka. Petno ham tushgan joyi yo'q. Zapaskalar tushmagan. Zapaska yangimi? Qancha yurdi o'zi bu? Yurgani? Kelor. 40 ming yurdi.
Ha, sinirlere kursatı otamızı. Böyle kalitleri. Sinirlere uğrunukları. Çekol kurbu ettiler hemen. Cöyde bana demek herhalde. Ne borlar? Zapaski asıl bana. Kur ne yaptım zapaski? Yürgen'i kaç adı dizek ya? Yürgen'i. Pulu mu? Yürgen'i. Yürgen'i 40 mı? 40 mı? Pulu? 16.000'den ötü veremez. 16.000 kemi bu. Başındaki barteram, kevişle oradı. Barter, variant çiz. Variant tam, keplaşlar. Keplaşlar, hamasa. Küçük ayı belirledi. Küçük ayı belirledi oradı. 16 kemi bu.